Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sardor Rahimxon shou biznesni tark etdi. Bu haqida u kun o'z nashriga bergan kichik intervyusida ma'lum qildi. Shou biznesni tark etganim rost. Yangi to'ylarga buyurtma olmayapman. Bir oydan buyon to'ylarga ham chiqmayapman, deydi Rahimxon. Ammo xonanda Muborak Ramazon oyida tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan ma'naviy ma'rifiy yo'nalishdagi ijod mahsullarini taqdim etishda davom etmoqda. Ulardan biri Ajr deb nomlangan videorolik. Ushbu videorolik mazmuni saxiylik va uning ortidan keladigan baxt haqida. Eslatib o'tamiz. Bir necha kun avval O'zbek konsert muassasasi bir necha nafar san'atkorlar qatori Sardor Rahimxonning ham litsenziyasi tugatilgani haqida xabar bergan edi. O'zbek konsert davlat muassasasi tomonidan o'tkazilgan so'nggi yig'ilishda ogohlantirishlarga qaramasdan yig'ilishga sababsiz kelmagani uchun Sardor Rahimxon, Asilbek Nigmatov, Feruza Jumaniyozova, Tohir Usmonovlarning litsenziyasi bekor qilingan edi. Asilbek Nigmatov O'zbek konsert davlat muassasasi tomonidan tashkillashtirilgan yig'ilishga kela olmaganligiga hamda litsenziyasi tugatilganligiga video murojaat bilan munosabat bildirdi. Xonanda video murojaatni o'zining Instagram'dagi sahifasida e'lon qildi. Litsenziyamiz olinganligi borasida ko'plab savollar bo'lmoqda. Majlisga bora olmaganligimiz litsenziyamizning olinishiga sabab bo'libdi. Endi dunyo yulduzi bo'lish qiyinda. Dunyo yulduzi bir Fransiyada yuradi, bir Germaniyada yuradi. Bir soatda xabar topib kelish qiyin bo'ladi. Bo'lar ish bo'libdi. Bu degani sizlarni o'zimning kuylarimdan chegaralab qo'ydim degani emas. Xudo xohlasa yaxshi kunlaringizda bizning kuylarimiz albatta yangrab turadi. Yana litsenziyamizni olganimizdan keyin oynai jahonlarda yaxshi kunlaringizda ko'rasizlar. Ungacha bizni unutib qo'ymanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Deydi Asilbek Nigmatov.